Assalomu alaykum, qadrdonlar. Tevarak narxlari videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, like, obuna bo'lish esdan chiqmasin. Bizda 7.13 4 metrli brusimiz Vag'dirdan kesib kelingan toza ko'k teva. Narxlar 90 ming so'm. 4,5 metrimiz 120 ming so'm. Chorqurva stropilamiz 50 ming so'm. Murvat boblarimiz bor 40 ming so'mdan. 3 metrlilar 30 ming so'm. Rekalarimiz bor 4 ming so'mdan. 3 metrli, 4 metrli. 7.13 brusimiz bor. Narxlar 60 ming. To'sinlar 4,5 metrli 120 ming so'm. 3 ga 9lik pol taxtamiz metrlar 8 ming bilan 10 ming so'mning o'rtasida. 4 metrli обычный to'sinlarimiz bozor sotayotgan to'sin. Holati yaxshi. 3,5 3,40lik joylarga tashlasa bo'ladi ichi. Narxlar 80 ming deyapmiz. Namangan, Andijon, Farg'ona доставка lar qilib beramiz. Bu yerda baquvvat boy to'sinlarimiz bor. Ichigacha bir xilda terilgan, palbo qilib qo'yilgan. Narxlar 200 ming so'm. Bu yerda mana o'sha 5 metrlikda 4 metrligi bor, baquvvatli, holati zo'r, tiniq. Buni 150 ming bilan 120 mingda o'rtasida deyapmiz. Kelishgan holda bo'ladi bu. Holatlar yaxshi, baquvvat 5 to'sin olmaganmiz, 4 metrli assortimentga olib qo'yilgan. 3 tomon eng kichkinasi 12, 15 gacha chiqadi. Vassalamimiz 15 ming so'mdan. Holatlar yaxshi. Mana 5 metrli to'sin, 4,5 metr to'sinlarimiz. Quruq to'sinlarimiz bor. 150 ming bilan 160 mingda o'rtasida. Bu yerda yangilik rekamiz bor. Vodiyda yangilik. Holatlar zo'r. Cholqurva garbili yo'q. Hammasi shunaqa narsa. 4 metrli narxlar 5,5 ming so'm. Aloqaga chiqaverasizlar. Farg'onadan tog'amiz kelgan ekanlar. YouTube'da, YouTube orqali bizni ko'rib, internet orqali keldim. O'sha aytilgan narxlarni qilib berasizmi deyaptilar. O'sha aytilgan narxlardan ancha o'tib hisoblab qilib berdik. Tog'a, muyumlar yoqdimi? Juda yoqdi, arzon ekan. Bo'ldi, gap yo'q. Kelaveringlar sizlardan. Farg'onadan Bolani telefonini olib kelaveringlar. Xo'p. Ana Farg'onaga olib chiqib ketyapti. Доставка larni qilib berdik. 20 Доставка lar bepul ekan. 15 ta 6 metrli to'sin, 100 kvadrat vassa, 20 ta 3 metrli to'sin, 11 ta murvat, 20 ta 6 metrli stropila, 200 metr rekalar qilib berdik. Tog'a, qolgan obunachilar qanaqa gaplaringiz bor endi? Obunachilar laklar bosib tursin. Layklarda obuna bo'lish esdan chiqmasin, tog'a. Voy, aslamni birinchi o'chi. Tog'a, pulingizni ham oling, duoingizni ham oling, duo qiling endi, tog'a. Ilohim amin. Sotgan ham olgan ham barakasini bersin. Ilohim, Allohu akbar. Akalar, sog' bo'lasizlar, aloqaga chiqaverasizlar. Farg'ona viloyat, Marg'ilon shahar, Kamina taxta bozor. Bizda hamma yo'qlar bor.